Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Feruza Jamol va sizlarga differensial hisobning ba'zi tadbiqlari mavzusi bo'yicha tayyorlagan video darsimning ikkinchi qismini havola etaman. Ushbu dars, demak, funksiya grafigining qavariqligi va botiqligi hamda funksiya grafigining asimptotalari va ularga doir misollar ishlash namunasidan iboratdir. Funksiya grafigining qavariqligi va botiqligi. Bizga ma'lumki, oldingi birinchi darsda ham aytib o'tdim, tushunishingiz uchun. Masalan, kvadrat funksiyani tasavvur qilsak, a musbat bo'lganda, demak, parabola mana bunday qozon shaklida, ochiq qozon shaklida desek, unda grafigi botiq deymiz. Agarda a demak, manfiy bo'lsa, unda to'nkarilgan holatda, adir holatida desek, unda u qavariq holatini bildiradi. Endi funksiya xoslasi mavzusi, differensiali mavzusi tadbiqi yordamida uni qavariqligi va botiqligi qanday aniqlanadi? Teorema: agar y barobar f(x) funksiya ab oraliqda differensiallanuvchi va uning grafigi shu oraliqdagi har bir m nuqtada o'tkazilgan urinmasidan pastda joylashgan bo'lsa, ya'ni mana bu urinmalar deydigan bo'lsa, grafik agar mana bunday pastda joylashgan bo'lsa, u shu oraliqda qavariq deyiladi. Aksincha, o'tkazilgan mana bu M nuqtada o'tkazilgan urinmasidan pastda emas, yuqorida joylashgan bo'lsa, u holda shu oraliqda funksiyaning grafigi botiq deyiladi. Teorema: agar y barobar f(x) funksiya AB oraliqining har bir nuqtasida 2 marta differensiallanuvchi va barcha AB oraliqqa tegishli x nuqtalarda ushbu funksiyaning ikkinchi tartibli xoslasi musbat bo'lsa, u holda funksiya grafigi bu oraliqda botiq deyiladi. Agarda ushbu funksiyaning ikkinchi tartibli xoslasi manfiy bo'lsa, u holda shu oraliqda uning grafigi qavariq bo'ladi. Ta'rif: funksiya grafigi biror m x0 f x0 nuqtadan o'tayotganda botiqlikdan, demak, qavariqlikka yoki aksincha qavariqlikdan botiqlikka o'zgarsa, u holda bu nuqtada uning burilish yoki egilish nuqtasi deyiladi. Teorema: burilish nuqtasi mavjudligining zaruriy sharti. Agar y barobar f(x) funksiya uchun m0, x0, f(x0) burilish nuqtasi va x0 nuqta hamda uning biror atrofida y barobar f(x) funksiya 2 marta differensiallanuvchi bo'lsa, unda uning x0 nuqtadagi ikkinchi tartibli xoslasi 0 ga teng bo'ladi. Teorema: burilish nuqtasi mavjudligining yetarli sharti. Agar biror x0 nuqtada y barobar f(x) funksiyaning ikkinchi tartibli xoslasi 0 ga teng yoki mavjud bo'lmasa va bu nuqtada biror atrofining chap va o'ng tomonida uning ikkinchi tartibli xoslasi turli ishorali qiymatlarga ega bo'lsa, unda mana bu m x0 f(x0) nuqta funksiya grafigining burilish nuqtasi bo'ladi. Keling, ushbu o'rgangan ta'rif teoremalarga asosan misollar ishlaylik. Birinchi misol. Demak, bizda ikkinchi darsimizda, birinchi darsda 8 ta misol o'rganganimiz uchun bu navbatdagi 9-inchisi. f(x) barobar x darajasi 4 minus 6x kvadrat minus 6x plus 1. Funksiyaning qavariqlik va botiqlik oraliqlarini toping. Funksiyaning ta'rifga ko'ra birinchi va ikkinchi tartibli xoslalarini topamiz. O'z-o'zidan ma'lumki, yani darajali funksiyadan hosil olsak, birinchi tartibli hosila ushbu, ikkinchi tartibli hosila esa ushbuga teng bo'ladi. Endi teoremaga ko'ra, ikkinchi tartibli hosilasini 0 ga tenglab yechib, x barobar minus 1 hamda 1 larni topamiz. Endi biz ikkinchi tartibli hosilasining ishorasini, demak, mana buni koordinat o'qiga joylab bo'laklarga bo'lsa, minus cheksizdan minus 1 gacha, minus 1 dan 1 gacha va 1 dan cheksiz oraliqlarda tekshiramiz. Tekshiradigan bo'lsak, demak, minus 1 dan kichik oraliqlardan musbat, minus 1 va 1 oraliqdan manfiy hamda 1 dan katta oraliqda musbatligini ko'rishimiz mumkin.
Ya'ni musbatdan manfiyga va manfiydan musbatga o'zgaryapti. Demek minus 1 u 1 oraliqda funksiyani grafigi qavariq hamda minus cheksizdan minus 1 gacha 1 dan cheksiz oraliqlar desa botiq bo'ladi. Keyingi navbatdagi misol. Fx barobar x ko'paytirilgan y darajasi minus x kvadrat funksiya grafigining egilish nuqtasi bor yoki yo'qligi aniqlansin. Demek egilish nuqtasi mavjud bo'lishi uchun u botiqlikdan qavarig'likka yoki qavarig'likdan botiqlikka o'tishi kerak. Buning uchun teorema shartiga ko'ra funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasini topamiz va uni 0 ga tenglab yechamiz. Birinchi tartibli hosilasi ko'paytmadan hosil olib topadigan bo'lsak, mana bunga teng. İkinci tartibli hosilasi esa mana bu ayirmadan hamda buning ichida yana ko'paytma turibdi, hosila olamiz. Mana bunday ixchamlash natijasida bunga teng bo'ladi. Buni 0 ga tenglab ishlasak, demek mana bu x 1 uchun 0 qiymat, mana bu songa teng albatta. Endi mana bu qavs ichi. 3 taqsim 2 ni, demek plus minus ishorasi olinadi ildizda. Endi bu 2 ta hamda mana bu 1 ta qiymatni sonlar o'qiga qo'yamiz va bo'laklarga ajratamiz. Minus cheksizdan minus ildizda 3 taqsim 2 gacha, minus ildizda 3 taqsim 2 dan 0 gacha, 0 dan ildizda 3 taqsim 2 gacha va ildizda 3 taqsim 2 dan plus cheksiz oraliqlar hosil bo'ladi. Bularning har birini tekshirishimiz kerak ishorasini. Hop, tekshirish natijasida oldingi misol tekshirib ko'rsatib berdim. Endi siz mana shu 4 ta oraliqdagi funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasini o'zingiz tekshirib ko'ring. Tekshirganingizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Minus cheksizdan minus ildizda 3 taqsim 2 gacha va 0 dan ildizda 3 taqsim 2 oraliqlarda funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasi manfiy bo'ladi. Minus ildizda 3 taqsim 2 dan 0 gacha va ildizda 3 taqsim 2 da plus cheksiz oraliqlarda esa uning ikkinchi tartibli hosilasi, demak, musbat ekanligini aniqlashingiz mumkin bo'ladi. Bundan x1 minus ildizda 3 taqsim 2 hamda x2 barobar 0 hamda x3 barobar ildizda 3 taqsim 2 lar burilish nuqtalarining absissalari ekanligi kelib chiqadi. Bularni berilgan funksiyalarga qo'yib, burilish nuqtalarining koordinatalarini topamiz. Ular, demek, mos holda x1 ni qo'ysak, funksiyaga y1 hosil bo'ladi, minus ildizda 3 taqsim 2, y darajasi minus 3 taqsim 2. Endi x2 ni qo'ysak, y2 hosil bo'ladi, 0, 0 dan 0. Va ildizda 3 taqsim 2 uchinchi qiymatni qo'ysak, y3 koordinatda kelib chiqadi. Demek, mana bu burilish nuqtalarining koordinatalari ekan. Navbatdagi reja funksiya grafigining asimptotalari. Bu tushuncha ham albatta sizga tanish maktab matematika kursidan va kollej matematika kursidan. Demek biz qaytarib, buni mustahkamlab o'tib ketamiz. Egri chiziqning asimptotasi deb shunday to'g'ri chiziqqa aytiladiki, egri chiziqning nuqtasi egri chiziq bo'yicha cheksiz uzoqlashganda, mana bunday holatda tasavvur qilsak, u to'g'ri chiziqqa cheksiz yaqinlashib boradi. Endi asimptotalarni o'rganish jarayonida 3 turga ajratamiz. Vertikal asimptota, og'im asimptota va gorizontal asimptota bo'lishi mumkinligini ko'rishimiz mumkin. Va barcha asimptotalar y barobar kx plus b to'g'ri chiziq shaklida bo'ladi. Teorema: agar fx funksiyaning x a ga o'ngdan intilgandagi limiti yoki a ga chapdan intilgandagi limitlardan biri yoki ikkalasi cheksiz bo'lsa, u holda x barobar a to'g'ri chiziq fx funksiya grafigining vertikal asimptotasi deyiladi. Keyingi ta'rif: shunday k va b sonlari mavjud bo'lib, x cheksizga plusdan yoki minusdan intilganda fx funksiya fx barobar kx plus b plus alfa x ko'rinishida ifodalansa, u holda mana shu y barobar kx plus b to'g'ri chiziq y barobar fx funksiya grafigining og'im asimptotasi deyiladi.
Endi mana shu joyda k nolga teng bo'lsa, ya'ni y barobar b bo'lib qolsa, u holda gorizontal asimptotasi deyiladi. Ta'rif: fx funksiya grafigi y barobar kx plus b og'im asimptotaga ega bo'lishi uchun mana bu munosabatlar o'rinli bo'lishi kerak. Ya'ni fx funksiyaning x ga nisbatini x plus cheksizga intilgandagi limiti k ga teng bo'lishi, fx funksiyadan kx ni ayirmasi x plus cheksizga intilgandagi limiti b ga teng bo'lishi zarur va yetarlidir. Yuqorida ko'rib o'tilgan va olingan natijalar bo'yicha y barobar fx funksiya xususiyatlarini quyidagi ketma-ketligida aniqlash hamda ular asosida funksiya grafigini bemalol to'g'ri va aniq ravishda chizib olish imkoniyatimiz mavjud bo'ladi. Demak, yuqorida o'rganganlarimizdan funksiyaning aniqlanish sohasi topiladi. Funksiyaning qiymatlari sohasi topiladi. Funksiyani juft yoki toqlikka tekshiriladi. Funksiyani davriylikka tekshiriladi va u davriy bo'lsa, davri nechiga tengligi topiladi. Navbatda funksiyani uzluksizlikka tekshiriladi. Agar u uzilishga ega bo'lsa, uzilish turlari aniqlanadi. Yoki fx barobar 0 tenglamadan funksiya nollari topiladi va ular orqali funksiya o'z ishorasini, demak, o'zgartirmaydigan oraliqlarni hamda funksiya grafigini oy o'qi bilan tekshirish kesishish nuqtalari topiladi. Yoki hosila yordamida mana o'tdik, funksiyani o'sish va kamayish oraliqlari topiladi, funksiyani maksimum va minimum ekstremum qiymatlari topiladi, funksiya grafigining yuqorida aytib o'tdik, qavariqlik va botiqlik oraliqlari topiladi. Funksiya grafigining burilish nuqtalari topiladi, agarda u mavjud bo'lsa. Funksiya grafigining asimptotalari topiladi, bular ham albatta mavjud bo'lsa. Og'mami, vertikalmi, gorizontalmi turlarga ajratiladi. Argument x plus yoki minus cheksizga intilganda funksiya limiti aniqlanadi. Oldingi qadamlarda olingan natijalar yordamida, mana shu hammasi yordamida bir butun funksiyani grafigi yasaladi. Albatta, ba'zida funksiyani tekshirishda bu ketma-ketliklar qat'iy bo'lmasligi mumkin, ya'ni ayrim qadamlar qolib ketishi ham mumkin. Funksiya grafigining asimptotalarini, demak, ta'rif va teoremalar yordamida tushunib olishga harakat qildik. Keling, shuni misollar yordamida mustahkamlaylik. 11-chi misol. fx barobar 2x kvadrat plus x minus 2 taqsim x minus 1. Funksiya grafigining og'ma asimptotalarini topish so'ralyapti. Demak, ta'rifga ko'ra mana bu ish bajarilishi kerak. Limit fx taqsim x k ga teng bo'lishi kerak y barobar kx plus b uchun. Demak, topamiz, soddalashtiramiz. Mana bunday limitlarni ishlashdi biz yetarlicha video darsda o'rganganmiz. Demak, limitlarni hisoblashda, demak, mahraj va surat 0 likka kelib qoladigan bo'lsa yoki aniqmaslikka keladigan bo'lsa, demak, almashtirishlar yordamida qiymatini mana buni 2 ga tengligini topishimiz mumkin. Demak, k 2 ga teng ushbu misol uchun. Endi b'ni topsak, fx dan kx ni ayirganimizda x plus cheksizga intilganda limitini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Hisoblab soddalashtiradigan bo'lsak, mana bunday holatga keladi. Bu yerda, demak, bundan mana buni almashtirish yordamida x cheksizga intilganda ushbu limit qiymati 3 ga tengligi. Bundan esa y barobar kx plus b funksiya 2x plus 3 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu mana bu funksiyaning og'ma asimptotasini ifodalaydi. Navbatdagi misol. Y barobar x taqsim 1 plus x kvadrat funksiyani tekshiring va grafigini yasang. Bu yerda oldinga aytib o'tgan qadamlarni birin-ketin bajarishimiz talab etiladi. Xo'p, birinchi ish, funksiyani aniqlanish sohasini o'rganaylik. Mana bu joyda x ga qanaqa qiymat bersak ham, mahrajda mavjudmaslik holati paydo bo'lmaydi. Ya'ni buning aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksiz oraliqini tashkil etadi. Bundan tashqari, mana bu x ga ko'ra, x agar manfiy bo'lsa, bunga bog'li emas. Funksiyani qiymati manfiy. Agar x musbat qiymat qabul qilsa, funksiyani qiymati musbat bo'lishini ta'kidlab o'tamiz.
Endi ikinciden funksiya minus cheksiz ve plus cheksiz aralıkta üzlüksiz hisoblanadi. Bunga göre funksiyanın kıymetler sohası ham minus cheksiz ve plus cheksizden ibaret. Endi istisnolar arkasida x 0 bo'lganda y'ning qiymati ham 0 ga teng bo'ladi. 5-ish, funksiyani o'sish va kamayish oraliqlarini topamiz. Buning uchun biz yuqoriga birinchi video darsda o'rgandik, hosilasini olib 0 ga tenglab ishlashimiz kerak. Demek ki hosilasini olamiz bo'linmaning hosilasi formulasiga ko'ra. Men mana buni agar uni musbat qilib ishlaydigan bo'lsa funksiyani o'sish, manfiy qilib ishlasak kamayish oralig'ini topgan bo'lamiz. Demek shu topishlar asosida ko'rishimiz mumkin, funksiya minus 1 1 oraliqda o'suvchi bo'ladi. Endi minus cheksizdan minus 1 gacha va 1 dan cheksiz oraliqda kamayuvchi bo'ladi. 6-ish, funksiyaning ekstremumlarini topamiz. Ya'ni maksimum va minimum qiymatlar. Buning uchun hosila olingan, mana bu. Buni 0 ga tenglab, kritik nuqtalarni aniqlaymiz mana. Minus 1 u 1 nuqta. Demek bu nuqtalar yordamida mana bu oraliqlarni hosil qilamiz. Bu oraliqlarning har birida hosilani ishorasini tekshiramiz. Buni ham yetarlicha o'rgandik. Tekshirishimiz natijasida funksiya minus cheksiz va minus 1 da uning hosilasi manfiy bo'ladi. Minus 1 dan 1 gacha hosilasi musbat bo'ladi. 1 dan cheksizgacha esa funksiyaning hosilasi manfiy bo'ladi. Shunday qilib x barobar minus 1 nuqtada funksiya minimumga ega bo'ladi. Minimum qiymati minusdan 0.5 ga teng. X barobar 1 nuqtada funksiya maksimum qiymatga ega bo'ladi, u 0.5 ga teng. Endi egri chiziqning qavariqlik va botiqlik intervallarini hamda burilish nuqtasi bo'lsa, uni aniqlashimiz kerak. Buning uchun funksiya mana bu hosilasi mavjud, birinchi tartibli, undan ikkinchi tartibli hosila olib qo'yamiz. Hosila olganimizda soddalashtirish natijasida mana bunga kelamiz. 2x ko'paytirilgan x kvadrat minus 3 taqsim 1 plus x kvadratning 3-chi darajasi. 0 ga tenglash natijasida demek bundan x 1 barobar minus ildizosti 3, x 2 barobar 0, x 3 barobar ildizosti 3lar kelib chiqadi. Navbatda minus cheksizdan minus 3 gacha oraliqda qaraydigan bo'lsak, funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasi manfiy bo'ladi. Bunda egri chiziq qavariq. Endi minus ildizosti 3 dan 0 oraliqda funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasi musbat. Egri chiziq botiq. 0 dan ildizosti 3 oraliqda funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasi manfiy bo'lib, egri chiziq qavariq. Ve oxirgi ildizosda 3'ten cheksiz oraliqda funksiyaning ikkinchi tartibli hosilasi musbat bo'lib, egri chiziq botiq bo'ladi. Bunda minus ildizosti 3'ten minus ildizosti 3'u 4, 0'u 0, hamda ildizosti 3'u ildizosti 3 taqsim 4 nuqtalar burilish nuqtalaridir. 8-ish, egri chiziqni agarda asimptotalari bo'lsa, ularni topishdan iborat. X plus cheksizga intilganda y 0 ga intiladi. Endi x minus cheksizga intilganda y 0 ga intiladi. Demek y barobar 0 to'g'ri chiziq yagona asimptota bo'ladi. Shu topilganlar asosida funksiya grafigini yasaymiz. Mana bunday bo'ladi mana topilganlarga ko'ra. Minus ildizosida 3 mana 0 hamda ildizosti 3 mana shu oraliqlar edi bo'linish oraliqlari. Endi bunda eng katta qiymati mana 1 da, hamda eng kichik qiymati minus 1 da, mana 0 da 0 qiymati. Va bunda ko'rib turibmizki, mana bu y barobar 0 chiziq bunga asimptota bo'lishini. Shuningdek, funksiyaning grafigi davriy emas. Va hokazo shunga o'xshab misollarda yozib olib, o'sha tekshirish tartibi bilan tekshirib borsak, funksiya grafigini yasashimiz va boshqa hosilalarni ham shu grafik asosida yanada tushuntirib berishimiz oson bo'ladi. Xo'p, keyingi reja funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlari. Bu ham albatta diferensiallash hosila amallari bilan bog'liqdir. Y barobar fx funksiya biror ab kesmada aniqlangan va uzluksiz bo'lsin. Unda Weierstrass teoremasiga asosan funksiya bu kesmadagi qandaydir x1 va x2 nuqtalarda o'zining eng katta,
fx bir aytaylik barobar m va eng kichik fx2 barobar m qiymatlarini qabul qiladi. Veyshtras teoremasida kesmada uzluksiz funksiyalar uchun eng katta va eng kichik qiymatlar mavjudligi tasdiqlanadi, ammo ularni qanday topish masalasi qaralmaydi. Endi agar y barobar fx funksiya a da kesma ichida differentsiallanuvchi bo'lsa, bu masala quyidagi algoritm asosida amalga oshiriladi. Birinchi, berilgan funksiyaning birinchi tartibli hosilasi topiladi. İkinci, ushbu topilgan hosila 0 ga tenglanib tenglama yechiladi. Nechta yildizi bo'lsa, ushbu tenglamani x1, x2 va hokazo xn kritik nuqtalar topiladi. Va ulardan mana bu berilgan AB kesmaga tekshirli bo'lganlari ajratiladi, tekshirli bo'lmaganlari chiqarib yuboriladi. Berilgan funksiyaning AB kesmaga tekshirli kritik nuqtalardagi va mana shu kesmaning chetki nuqtalardagi funksiyaning qiymatlari topiladi. Yukarıda hisoblangan funksiya qiymatlari orasida demek bir-birini solishtirish asosida eng kattasi va eng kichigi aniqlanadi. Kichigini biz m, eng katta qiymatini esa m deb belgilab olamiz. Agar y barobar fx funksiya a b kesmada monoton o'suvchi bo'lsa, u holda f a qiymat barobar m va f b qiymat m bo'ladi. Ya'ni chetki nuqtalarda qiymati mos holda m va katta m. Agar y barobar fx funksiya a b kesmada monoton kamayuvchi bo'lsa, u holda f a barobar katta m eng katta qiymatiga, f b nuqtada esa eng kichik qiymatiga ega bo'ladi. Agar fx funksiya biror chekli yoki cheksiz oraliqda uzluksiz va bitta ekstremumga ega bo'lib, u maksimum yoki minimum bo'lsa, u holda u funksiyaning berilgan oraliqdagi, agar maksimum bo'lsa eng katta, minimum bo'lsa eng kichik qiymati bo'ladi. Juda ko'plab geometriya, fizik va texnik masalalarni yechish qandaydir funksiyalarning eng katta va eng kichik qiymatlarini topishga olib keladi. Amaliyotda bunday masalalarning ko'pligi ularning muhimligi matematik analizning rivojlanishi uchun muhim turtki bo'lgan. Bunday masalalarni yechishda ko'pincha masala shartiga asosan erkli o'zgaruvchini tanlash va tekshirilish kerak bo'lgan miqdorni u orqali ifodalash, keyin esa hosil qilingan funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatini topish kerak bo'ladi. Bunda erkli o'zgaruvchini o'zgarish oralig'i, ya'ni chekli yoki cheksiz holdagisi ham masala shartidan aniqlab topiladi. Ba'zi bir masalalarda tekshirilish kerak bo'lgan funksiya tayyor holda berilish ham mumkin. Keling, funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlarini topishga doir quyidagi misollar bilan tanishaylik. Navbatdagi 13-chi misol: fx barobar x darajasi 4 minus 2x kvadrat plus 3. Funksiyaning minus 3 u 2 kesmadagi eng katta va eng kichik qiymatini topish masalasi. Demak, aytib o'tganimizdek, birinchi bo'lib berilgan funksiyaning hosilasini topamiz. Hosilasi 4x darajasi 3 minus 4x. Endi shu topilgan hosilani 0 ga tenglab tenglamani ishlaymiz va undan kritik nuqtalar mavjud bo'lsa, ularni topamiz. Demak, mana shu tenglamani 0 ga tenglab ishlasak, 0 lari, ya'ni kritik nuqtalar minus 1, 0 va 1 ligini topamiz. Navbatdagi ish ushbu topilgan nuqtalarni mana bu minus 3 u 2 kesmaga tegishlisini olamiz, tegishli bo'lmaganini chiqarib tashlaymiz. Ma'lumki, uchala nuqta ham ushbu kesmaga tegishli. Demak, biz tekshiramiz mana bu 3 ta nuqtadagi hamda mana bu chetki 2 nuqtadagi funksiyaning qiymatlarini topib, solishtiramiz bir-biri bilan. Minus 3 qo'ysak, funksiyaga qiymati 66 bo'ladi. Minus 1 qo'yadigan bo'lsak, qiymati 3 ga teng bo'ladi. Endi 2 qo'yadigan bo'lsak, funksiyaning qiymati 11 ga teng bo'ladi. Endi bu yerda 0 ni va 1 ni qo'yganingiz qiymati mana shu oraliqda qoladi. Ya'ni 1 qo'yganimizda ham 2 ga teng bo'ladi. Demak, taqqoslash asosida funksiya min x barobar minus 3 nuqtada o'zining eng katta qiymati 66 qiymatga ega bo'ladi. Funksiya o'zining eng kichik qiymatiga x barobar 1 hamda minus 1 nuqtalarda erishib 2 ga teng bo'ladi.
Navbatdagi misol. Fx barobar x darajasi 3 minus 3x kvadrat plus 1. Ushbu funksiyaning 1 3 kesmadagi eng katta va eng kichik qiymatlari topilishi so'ralyapti. Demak, oldingi misol kabi birinchi qilinadigan ish funksiyani xoslasi mavjud bo'lsa, uni topishdan iborat. Demak, xoslasi mavjud, u 3x kvadrat minus 6x ga teng. Navbatdagi ish topilgan xoslani 0 ga tenglab funksiyaning kritik nuqtalarini aniqlashdan iborat. Demak, topib ishlanadigan bo'lsa, mana bunda 2 ta ko'paytuvchini ko'paytmasga ajraladi. Bundan kritik nuqtalarni bittasi 0 ga, ikkinchisi 2 ga tengligi kelib chiqadi. Xo'p, endi ushbu nuqtalar 0 va 2 ni mana bu oraliqqa qarasak, solishtirsak, ushbu oraliqni ichki nuqtasi. Demak, 0 va 2 hamda 1 va 3 dagi funksiyaning qiymatlarini topamiz va bir-biri bilan solishtiramiz. Funksiyaga 1 qo'ysak, x o'rniga -1 chiqadi. Xo'p, 2 qo'yadigan bo'lsak, demak, -3 chiqadi hamda 3 qo'yadigan bo'lsak, 1 chiqadi. Tabiiyki mana bu topilgan 0 qiymat mana buni ichiga tegishli emas. Demak, shu uchala natijadan solishtirish orqali eng katta qiymati, demak, f 3 dagi qiymat 1 hamda 2 qo'yganimizda -3 eng kichik qiymat ekanligini aniqlashimiz va ko'rishimiz bevosita mumkin. Keyingi 15-chi misol. Y barobar x kvadrat ln x funksiyani 1 u e kesmadagi eng katta va eng kichik qiymatini topish misoli. Bunda ham birinchi qilinadigan ish berilgan funksiyani xosilasini topish. Ko'paytmadan xosila olamiz. Demak, mana bunda holga kelasiz. Soddalashtiradigan bo'lsak, x ni kavsdan tashqariga chiqaramiz. X ko'paytirilgan 1 plus 2 ln x. Ushbu hosilani 0 ga tenglab ishlab, kritik nuqtalarni topamiz. Xo'p, bittasi aniq x barobar 0 bo'lgandagi va ikkinchisi 1 plus 2 ln x 0 bo'lgandagi holat. Bunda demak ln x -1/2, bundan kelib chiqadi x 2 kritik nuqta y darajasi -1/2 ga teng. Endi 0 ni qarasak, bu kesmaga tegishli emas. Y darajasi -1/2. Demek bu ga tegishli emas bu nuqta ham. Xo'p, bundan tashqari x barobar 0 nuqta funksiyaning aniqlanish sohasiga kirmaydi. Chunki mana bu logarifmlar faqatgina 0 dan katta sonlar uchun aniqlangan. Navbatdagi ish, demak bu kritik nuqtalar kesmaga tegishli bo'lmasa, kesmaning chetki nuqtalaridagi funksiyaning qiymatlari topiladi va solishtiriladi. 1 qo'ysak, demak 0 ga teng, y qo'ysak, y kvadratga teng. O'z-o'zidan ma'lumki, funksiya x barobar 1 nuqtada o'zining eng kichik qiymati 0 ga, x barobar y nuqtada funksiya o'zining eng katta qiymati y kvadratga ega bo'ladi. Navbatdagi misol, y barobar arctangens x kvadrat funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatini topish. Birinchi ish bu yerda ham funksiyani xosilasini topish. Endi bu yerda x argumentning o'zgarishi biror kesma bilan chegaralanmagan va bu funksiya minus cheksiz va plus cheksizda aniqlangan. Shuning uchun biz funksiyani qiymatlarini x ning haqiqiy sonlar to'plamida qaraymiz. Demak, hosil olamiz. Arctangens x ta ma'lumki hosili 1/1 plus x kvadratga teng. X o'rnida bizda x kvadrat keladi. Shuning uchun uni hosilasi mana bunday holga keladi. Murakkab funksiya bo'lgani uchun. Endi buni 0 ga tenglab kritik nuqtalarni aniqlaymiz. Demak, bitta kritik nuqtasi mavjud. Bu x barobar 0 nuqta. Endi boshqa kritik nuqtalar mavjud emas. Bu mana bu joydan ham ko'rinib turibdi. Chunki y' xosla x ning har qanday qiymatlarda mavjud. Keyingi ish x barobar 0 nuqtaning atrofida xoslarning ishorasini tekshiramiz. Xo'p, xoslasini tekshirsak, x 0 dan kichik bo'lganda y' xosla manfiy. X musbat bo'lganda y hosila ham musbat bo'lishi ma'lum. Demak, berilgan funksiya x barobar 0 nuqtada minimumga ega va bu minimum funksiyaning eng kichik qiymati bo'ladi. Uni, demak, x ni 0
ligini mana bu joyga olib borib qo'ysak, unda arc tangens 0, ya'ni 0 da erishadi. Demek 0 bo'ladi. Bunda funksiya berilgan funksiya x barobar 0 nuqtada o'zini eng kichik qiymati 0 ga tengligini ko'rish mumkin. Keyingi misol, perimetri 2p bo'lgan to'g'ri to'rt burchaklar ichidan yuzi eng katta bo'lgani topilsin. Odatda bunday misollar maktabning matematika hamda kollej programmalarida ham uchrab turadi. Mantiqiy masala sifatida, misol sifatida ham olinishi mumkin. Keling shuni differentsiallash, ya'ni hosila amallarining tatbiqi sifatida o'rganaylik. Demek biz teshiradigan funksiya to'g'ri to'rt burchakning yuzidan iborat bo'ladi. To'g'ri to'rt burchakning yuzi bizga ma'lumki s barobar a ko'paytirilgan b, ya'ni eni va bo'yini ko'paytmasi bo'ladi. Endi bunda enini x, bo'yini y deb olaylik. Masalaning shartiga ko'ra uni perimetr berilgan 2p. Perimetr barcha tomonlarning yig'indisi. Demak 2x plus 2y 2p ga teng. Ikkilarni qisqartirib yuborsak x va y ning yig'indisi p ga tengligi kelib chiqadi. Bu yerdan y'ni x orqali ifodalab, uni mana bu yuza formulasiga olib borib qo'yaylik. Mana bunday hosil bo'ladi. Yuza px minus x kvadrat bo'ladi. Bu yerda x ni qabul qiladigan qiymatlari ma'lumki 0 dan p gacha. Shunday qilib berilgan masala mana bu yuza formulasi bo'lgan px minus x kvadrat funksiyaning 0 u p kesmadagi eng katta qiymatini topishga keltirildi. Uni aniqlaymiz. Uni aniqlash uchun birinchi bo'lib mana shu funksiyadan hosil olamiz x bo'yicha. Hosil olsak p minus 2x. Kengish kritik nuqtani topamiz. Buning uchun mana shu p minus 2x ni 0 ga tenglaymiz. Bundan x p taqsim 2 bo'ladi. Buni kesmaga qarab solishtiramiz. 0 u p. Demek p taqsim 2 shu oraliqda joylashgan kritik nuqta. Endi shu p taqsim 2 degi mana shu yuzani qiymatini topamiz. Biz uchun funksiya p kvadrat taqsim 4. Endi chetki qiymatlarini topaylik. 0 aytaylik. 0 bo'ladi. P qo'ysak yoki 0 olib ketadi. Shuning uchun faqatgina mana buni o'zi. Demek berilgan funksiyaning 0 p kesmadagi eng katta qiymati p kvadrat taqsim 4 bo'lar ekan. Bundan y ni topsak, y'imiz yuqorida belgilashimizga ko'ra p minus x edi. O'rniga qo'yadigan bo'lsak p taqsim 2. Demek x y ga teng. Bundan kelib chiqadi. Izlanayotgan to'g'ri to'rt burchak tomoni p taqsim 2 dan iborat bo'lgan kvadrat bo'lar ekan. Navbatdagi misol. A musbat sonni ikkita qo'shiluvchiga shunday ajratingki, bu qo'shiluvchilarning ko'paytmasi eng katta bo'lsin. Demek qo'shiluvchilardan biri x bo'lsin. U holda ikkinchi qo'shiluvchi yig'indisi a ligidan a minus x bo'ladi. Bu qo'shiluvchilarning ko'paytmasi o'zgaruvchi miqdor bo'ladi. Endi agar biz uni y bilan belgilasak, u holda a minus x ko'paytirilgan x bo'ladi. Birinchi va ikkinchi qo'shiluvchilar ko'paytmas. Bu yerda x 0 u a chegarasidaligi aniq. Shunday qilib berilgan masala y barobar ax minus x kvadrat funksiyaning 0 u a kesmadagi eng katta qiymatini topishdan iborat bo'lib qoladi. Demak, yuqorida o'rganganlarimizga ko'ra birinchi ish bunda funksiyani mana shu funksiyani hosilasini topish. X ga nisbatan hosil olsak a minus 2x. Endi kritik nuqtalarni topish uchun ushbu hosil qilingan tenglikni 0 ga tenglab ishlaymiz. X ni topadigan bo'lsak a taqsim 2. Endi a taqsim 2 bizni kesmamiz 0 u a edi. Demak a taqsim 2 shu kesmaga tegishli. Xo'p, shu kritik nuqtadagi funksiyaning qiymatini topamiz. U holda mana 10 o'rniga qo'yish bilan demak a kvadrat taqsim 4 ligini ko'rishimiz mumkin. 0 u a kesmaning chegaralarida funksiyalarning qiymatini topadigan bo'lsak, mana shu funksiyani 0 qo'ysak, demak x o'rniga. Demak 0 a qo'yadigan bo'lsak ham 0. Yagona qiymat shu. Demek funksiyaning 0 u a kesmadagi eng katta qiymati a kvadrat taqsim 4 bo'ladi. Birinchi qo'shiluvchi a taqsim 2 bo'lib, ikkinchi qo'shiluvchi ham ushbu tenglikka ko'ra a taqsim 2 dan iborat bo'ladi. Qachonki qo'shiluvchilar demek
teng bo'lsa bir-biriga qiymati, ularni ko'paytmasa eng katta bo'lar ekan. Navbatdagi misol. Hop, jism ST barobar minus T darajasi 3 plus 9 T kvadrat plus 24 T qonun bo'yicha to'g'ri chizig'li harakat qiladi. Bunda ST fizikadan bizga ma'lum bosib o'tilgan yo'lni ifodalaydi. T esa vaqt. Biz o'z-o'zidan demak vaqtning qanday paytida jism harakatining tezligi eng katta bo'ladi va tezlikning miqdori qancha bo'ladi degan savol qo'yiladi. Bizga ma'lumki tezlik v harfi bilan belgilanadi. Hosilani tatbiqiga ko'ra jismning bosib o'tilgan yo'lidan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila tezlikni ifodalaydi. Demak, hosil olsak, tezligimiz minus 3t kvadrat plus 18t plus 24 ga teng. Shunday qilib, berilgan masalani yechish mana bu tezlik topilgan tezlik funksiyasini ekstremumini topish masalasiga keltiriladi. Ushbuda hosil olaylik tezlikdan minus 6 ta plus 18. Navbatdagi ish kritik nuqtalarni topish, ya'ni mana shu minus 6 ta plus 18 ni 0 ga tenglab ishlaymiz. Bundan t 3 ga tengligi kelib chiqadi. Demak, funksiya birgina kritik nuqtaga ega. T barobar 3 ning endi chap va o'ng tomonda hosila ishorasini aniqlaylik. Buning uchun t 3 dan kichik bo'lganda mana bu tezlikni hisob kitob qilaylik. Musbat chiqadi. O'zingiz ishlab ko'ring mustaqil. Endi t 3 dan katta bo'lganda tezlik manfiy chiqadi. Bu degani hosila t barobar 3 nuqtadan o'tishda o'z ishorasini musbatdan manfiyga o'zgartiradi. Shuning uchun t barobar 3 sekund bo'lganda jismning tezligi eng katta bo'ladi va uning miqdori mana bu joyga 3 ni qo'yadigan bo'lsak 51 metr taqsim sekundni tashkil etadi. Navbatdagi misol, tubi kvadrat shaklida va hajmi 32 metr kub bo'lgan usti ochiq cho'milish havzasining devorlari hamda tubini qoplash uchun sarflanadigan material eng kam bo'lish uchun cho'milish havzasining o'lchamlari qanday bo'lishi kerak? Ushbu masala bir tomondan mantiqiy, bir tomondan demak shu fanda aniq bitta formula asosida chiqariladigan misollar sarasiga kiradi. Va yechish asosi tomonini x bilan, chuqurligini y bilan belgilaymiz. Bizda uni hajmi berilgan 32 metr kub. U holda cho'milish havzasini hajmi, demak kvadrat bo'lgani uchun x kvadrat y, chunki paralelepipedni hajmi bizga ma'lumki ABH ga teng. Bizda x x y bo'lgani uchun x kvadrat y bo'ladi. Endi yani suv havzasini material bilan qoplanadigan yuzasi, demak asosi va uni yon devorlardan iborat. Asos kvadrat bo'lgani uchun x kvadrat yuzi, yon devorlari bir tomoni x, bir tomoni y bo'lgani uchun xy. 4 ta bo'lsa 4xy. Demak, jami yuzi mana bunga teng bo'ladi. Paralelepipedni to'la sirti. Xo'p, endi v barobar x kvadrat y dagi y ni x orqali ifodalaymiz va uni s, ya'ni to'la sirt formulasiga qo'yamiz. Natijada qo'yadigan bo'lsak, demak x topsak, ilzosda hop, v taqsim y bo'ladi yoki y ni topadigan bo'lsak, v taqsim x kvadrat, ma'lum. Demak, y ni o'rniga mana shu v taqsim x kvadrat ifodani olib borib qo'yamiz. Soddalashtirish natijasida x kvadrat plus 120 taqsim x hosil bo'ladi, ya'ni yuza faqatgina x ga bog'liq bo'ldi. Endi bu funksiyani mana bu maxrajda aniqlanish sohasini hisobga olsak, 0 dan farqli joylarda aniqlangan. Ya'ni 0 u cheksizda ekstremumga tekshiramiz. Xo'p, hosil olamiz. 2x minus 128 taqsim x kvadrat. 0 ga tenglaymiz kritik nuqtasini topish uchun. Demak, bunda 4 chiqadi. Endi x barobar 4 nuqtaning chap va o'ng tomonlarida shu yuzadan olingan hosilani ishorasini aniqlaymiz. O'zingiz mustaqil ishlab ko'ring. Demak, unda agar x 4 dan kichik qiymatlarni qabul qilganda yuza manfiy hosilasi, a 4 dan katta qiymatlarni qabul qilganda x musbat holini ko'rasiz. Demak, funksiya x barobar 4 nuqtada minimumga ega. Ya'ni manfiydan musbatga o'zgaryapti. Endi shu minimum funksiyaning eng kichik qiymati bo'ladi.
su havzasının çukurligini şunga göre topadigan bo'lsak, ma'lum ki y barobar v taqsim x kvadrat. X 4, demak 16 javob 2 ekan. Yukarıda o'tilgan mavzu katta hajmdagi mavzu hisoblangani uchun, demak o'rganish chuqurroq talab etiladi. Shunga ko'ra men sizga quyidagi misollarni mustaqil ishlash uchun havola etmoqdaman. Albatta bularni o'zingizga yozib oling, ko'chirib oling va ishlashga harakat qiling. Ushbu mavzuni o'rganish bir qancha tushuncha va ta'riflarni, formulalarni bilish va yoddan bilishni talab etadi va ko'plab misollar ishlasangizgina chuqur bilim egasiga aylanasiz. Mana bunday mantiqiy hozirgi ishlagan misollarimizga o'xshash misollar ham bu yerda o'rin olgan. Ayniqsa sizga bularni qulaylik uchun javoblari bilan birgalikda keltirmoqdaman. Ishlagan natijangizni o'zingiz tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi bu bilan. Bundan tashqari mantiqiy fikrlashimizni har darsdagidek oshirish maqsadida sizga mana bu case'ni taqdim etmoqdaman. Ushbu case'ni ham ko'chirib yozib oling. Bunda berilayotgan savol quyidagi funksiyani monotonlik oraliqlari topilsa, ya'ni o'sish va kamayishi, mana bu funksiyani esa qavariqlik hamda botiqlik oraliqlari aniqlansa hamda mana bu oxirgi ishlagan misollarimizga o'xshagan misol berilyapti. Ushbu case'da demak ishlashingiz kerak bo'lgan ta'rif teorema, formulalarni tahlil qiling, bilmaganingizni o'rganing hamda ularni demak omma davrasida muhokama qilishga harakat qiling. Quyidagi o'tilganlar asosida mana bu nazorat savollariga javob berishga harakat qiling. Ushbu nazorat savollari sizni og'zaki fikrlashingizni yanada o'stirishga yordam beradi. Va doimgidek foydalanish uchun sizga foydalanish uchun asosiy hamda qo'shimcha adabiyotlarni taqdim etaman ro'yxatini. Ushbu ro'yxatdan sizga qo'shimcha yordam berish kerak bo'lgan adabiyotlarni foydalaning va ular ichidan misollarni ko'ring, o'rganilishi, yechilishi oson bo'lgan misollar orqali mavzuni takror o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Hamda internet manbalarini taqdim etmoqdaman qo'shimcha o'rganish uchun. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Feruza Jamolova bo'ldi.